Davlatimiz rahbari topshirig'i bilan Toshkent shahar huquqni muhofaza qiluvchi idoralari tomonidan joylarda sayyor qabullar o'tkazib kelinmoqda. Poytaxtimizning Bektemir tumanida tashkil etilgan bu galgi tadbirda bir vaqtning o'zida shahar prokuraturasi va sudi, adliya boshqarmasi, soliq va favqulodda vaziyatlar boshqarmalari rahbarlari aholi bilan uchrashdilar. Xalq qabulxonasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan qabullarda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ullari ham qatnashib, fuqarolarni qiynab kelayotgan muammo va masalalarga yechim topdilar. Prezidentimizga rahmat aytamiz. Shunaqa sayyor qabul o'tkazayotganingizdan, mana o'tgan safar ham biz ichki ishlar qabuliga kelganmiz. Bu qabuldan juda ham xursandmiz. Qiynalgan oilalarga ko'p yordam berganlarni va shu jumladan men farzandimga ham to'g'ridan-to'g'ri muloqotlarda asosan yo'l infrastrukturasini yaxshilash, tergov va surishtiruv masalalariga doir savollar, oilaviy munosabatlar va bank kredit mavzulari yuzasidan 43 ta murojaat kelib tushdi. Shundan 10 ta murojaat ijobiy hal etildi. 12 ta masala yuzasidan huquqiy tushuntirish berildi. Ayrim masalalar tegishliligi bo'yicha boshqa idoralarga yuborildi. Bu kabi tadbirlar davom etmoqda.